O'ta vaqtli do'stlar, sizlar bilan men Ferizbo do'stlar, sizlar bilan bugun harbiy birinchi qism bo'lamiz. Men harbiy emasman, to'g'ri harbiyman. Va bizning qishlog'imizda kichkina harbiy baza qurganmiz do'stlarimiz bilan. Haqiqiy emas, soxta harbiymiz. Biz qishloqni qo'riqlaymiz deb, mana shu masalan bir dushmanlar kelsa shularni qo'riqlaymiz. Men hozir do'stlarim yo'q. Men bitta o'zimman va mana shu yerni bitta o'zim qishloqni qo'riqlashim kerak. Bo'lmasa do'stlar, videoga ketdik. Video boshlashidan like bosib, obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Bo'lmasa ketdi. Voy, narsalarni taxlab bo'ldim. Bo'ldi, narsani qo'yib bo'ldim. Voy. Endi aylanib kelaman. Mana unda meni bizlarning nimamiz bu yoqda antenna. Antenna turadi bu yoqda. Mana shu xabar beruvchi yordamga chaqiriluvchi narsalarimiz va bu yoqda antenna, ya'ni antenna qishlog'imizning antennasi va bizlarning nima xabar beruvchi narsamiz. Mana qo'rqinchli narsaga o'xshaydi ko'pincha. Mana unda biz oynamiz qo'riqlangan bo'lsa, bu yoqqa bunday qo'rqib desangiz, bir bu yoqni qachon qo'riqlagandik? Bu yoqni qo'riqlaganimizga 2 haftacham, 1 hafta bo'ldi. Biz qishlog'imizni qo'riqlaymiz va bu yoqda 1 hafta oldin yana bu yoqni bilgan kunimiz ertagisi hujum qilishgan shu payti bu judayam qattiq yordam berdi va biz uni 10 ta kishini 2 ta bo'lib, 3 ta bo'lib yanchib tashlagandik. 10 ta kishi edi, ha, to'g'ri. Mana unda esa bizlarning nimamiz, hozir ko'rsataman. Bu yoq qishda isitgani mana pechkamiz nimasi quvuri tutun chiqib ketgani va mening joyim mana unda. Bu yoqda men uxlayman va bu yoqda bir do'stim va bu yoqda bir do'stim uxlaydi. Va hozir men kiyimlarimni kiyib qishlog'imizni aylanib chiqishim kerak. Qishlog'imizni aylanib chiqaman. Mana u kerakmidi? Bosh kiyim o'zi issiq, shundoq ham kiyapman bularni. Va aytgancha hozir oshxonamiz bor bizlarning. Mana bizning oshxonamiz. Bu yerdan ovqat olaveraman. Va bitta suv ham olaman. Bo'ldi. Va ketdim endi. Mana bitta kalitini olib ketishim kerak. Bitta kalit kerak menga. Hop, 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 hop. Bila. Bo'ldi, hech qisi yo'q. Bo'ldi do'stlar. Men ketdim, bo'lmasam qishloqni aylanib chiqaman. Ta qishloq, yetiribdi. Qani bu yoqda bir nima yo'qmi, birovga kelgani yo'qmi, so'raymiz, so'rashtiramiz. Bir yomon narsa bo'lgani yo'qmi? Ey, jitalar, hey, jita, jita. O, salom. Salom harbiy. Facebook qaraysan? Rahmat. O'tgan hafta bizni qutqarib qolding. Oho, arzimaydi. Bir noxush xabar, bir nimalar yo'qmi? Hech nima yomon ko'rmayaptimi? Yo'q, yo'q, yomon ko'rmayapti. Ana, u nima boshqa? Ha, u antenna, ya'ni bizga xabar beruvchi emas, va bizning qishlog'imizga antenna taqasi juda qishlog'imizga toza texnika kelyapti-ku. Shunga qo'yishdi ular uni. Ha, ha, ha. Nima yo'q qo'yishdi? Bu yerda xavfsizroq deyish, bu yerda buzib tashlashlari mumkin. Ha, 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 ha. Bolalar tegish, ha? Ha, bolalar tegsa man to'qurishi mumkin-da. Man nima yomon tegsa. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, hech nima bo'lmasa men ketdim. Qachon yasabman? Ha, men qo'riqlab chiqqan qishlog'imiz atrofini bir aylanib chiqay cho'chqa. Cho'chqa kimniki? Maniki. Kim? Senikimi? Ha, ha. Xullas, sening isming kim edi? Mening ismim Mark. Mark, senga jam yozaman. Nimaga? Bizning qishlog'imizda cho'chqa boqish mumkin emas-ku, bilmaysanmi? Ha, ha, yodimda, mayli. Ana senga qara, senga jarima yozamiz. Hozir. Senga mayli. $25 yazdim. Ya'ni 25 изумруд. Mayli. Cho'chqani o'ldiraman. Cho'chqa go'shtini yesa bo'lmaydi. Cho'chqa go'shti qaramiz endi. Oqizib olamiz. Mayli. Ma. Ma. Boqqa. Ma. Bo'ldi. Biz bizlar kichkinagina bo'lsa 1 kilo go'shtni 1 kilogramm bu nima qiladi ekan? Oqizib olamiz. Voy dod. Men yoqqa oqizib olamiz. Hop, bo'ldi. Так, endi bazamizga ketdim. Baribir ham hech nimani oqshori yo'q. Qishlog'imiz yaxshi. Men aytgancha fermerlik ham qilib olishimga bizlarning ham polimizni ajratib berishga qishloqlar. Shu bizlarning ovqatimizni, ya'ni pulimizni ta'minlaydi. Ularni qo'shni qishloqqa olib chiqib o'zim sotib beraman. Oyda bir marta buni yig'ib oyda bir marta sotamiz. Bu bizlarning qishlog'imizda mer yo'q, ya'ni mer menman. Men bu qishloqni quribman, bu qishloqni ta'minlayman. Mana buni bilsangiz, bu chiroq kechqurun yoqgani mana ularga yetkazib bera olmaydi. Kechqurun ko'rsataman sizlarga. Hozir qani edi? Nima olmoqchi edim men? Ha, men nima ketmonim olmoqchi edim. Ketmon. Masa ketdi, ketmonimni olib yubordim. Tak. Mana shu ikki to'pol bizniki. Mana bu ikki to'pol meniki. Bu meniki. Bu esa ana u ikkisiniki. Mana, yo'q, yo'q. Mana shu ikki bizlarniki. Bizlarning polimizni bilan soqqa qilamiz. Uncha ko'p soqqa kelmaydi, lekin to'g'ri aytadigan bo'lsam, uncha ko'p pul kelmaydi. Bu yoqni nima olardim ekan, a? Aytgancha ko'rsatib, bu yoqni ham bizlarning oldimizga, bizlarning ishimizga o'tirib berishgan bo'lishi kerak. Ha, Jitildan so'rayman. Jitil, ana poz bizlarnikimi? Jitil qa? Voy, Jitil qayoqqa ketdi endi zarur vaqtda. Yana shu bitta Jitildan so'rayman. Oh, Jitil ana u yonidagi poz bizlarniki. Ha, sizlarga. O, bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, bizlarniki ekan, uni ham, mana uni ham olamiz. Juda ko'p pul tushib turgani yo'q, ha. Bu yoqqa qaranglar, oyiga bir bu yoqdan yarim stiq emerald topamiz. Va общий bizlarning qishlog'imiz общий daromad topadi. Biz общий qishloqdan 6ta daromad topamiz oyiga. Va buning 5taki qishloq aholisiga va 5taki, yo'q, to'rt yarimtadagi qishloq aholisiga yarimtasi bizlarga ketadi. Bizga ko'proq tushadi. Ularga 15tadan yoki 20tadan tushsa, bizga 30tadan tushadi. Bizga ko'p pul berishlariga biz himoya qilayotganimiz uchun shuning uchun bizga 30tadan tushadi. Va qilgan bir staqi qishloq jamg'armasiga ketadi. Ya'ni bir yillik jamg'armaga masalan bir o'zgarish qilamiz bizlar. Biz shunday kelishganmiz qishloq aholisi bilan. Shuning uchun shunday. Va buni hozir, do'stlar, qishloqqa sandiq kerak. Hozir omborxona qurmoqchi edik. Omborxona qo'ydik deyishgandi. Shuning uchun mana ikkita sandiq kerak. Qolgan taxtalar ham yo'q ekan. Bo'lmasa ketdik toza omborxonaga. Yangi omborxona qayoqda kerak? Bizlarning yangi omborxonamiz. Bu yoqda hech kim yashamaydi. Mana shu yoq. Mana shu omborxona mana shu yoqda. Nargisimi? Okey. O, житель bor ya, житель qamoq qilibdi. Bu yoqqa eshik ham qo'yish kerak. Bu yog'iga olmaymiz. Bu yerda ham yo'q a. Shu olganimiz yaxshimikan yoki kechqurun men uncha uxlamayman do'stlar. Chunki kechqurun zombilar keladi. Uni o'ldirib chiqamiz. Chiqaman ya'ni. Nargilar yo'q, shaharga chiqaman. 2 hafta yashab qolishadi va 2 hafta hammasi mening o'zimni zimmamda. Shunaqa do'stlar. Mana uni olamiz hozir. Chunki omborxonaga kerak yo'qolay. Böyle gençlik qo'yib qo'yamiz. Bak oluyor böyle. Uncha o'smaganda hammasi sevib yangidan yani teng o'sadi hammasi shunga. Kechqurun bo'ldi. Kamonni qo'yib qolibdi. Kamon qara? Kamon nima bo'ldi? Voy, ikkita kamon bo'lib qolibdi-yu. Kechqurunisi yorug' qiladi. Men kechqurun shu shaklda olib tashlayman. Bo'ldim. Ha, bo'ldi. Fakellarni qo'yamiz. Keyin bu yoqni cho'p qo'ysin. Okey. Kamon qani? Mana-ku. Ha, mana-ku. Ikkita bo'lib qolibdi. Qo'rqib ketibman. Hozir bu yoqda o'tirib. Voy, yordam! Mana nima bo'lyapti? Nima? O'sha zombilar hujum qildi-yu. Kamanim qani? Kamonim bor. Masalan, qo'ymayman. Qanaqa qanday? Bu yoqni qo'ysak, qani zombilar, obunachilar. Voy, bolalar qo'yapti-ku. Emas, qo'llamni qo'llashmaydi o'ynashyapti menimcha. Do'stlar, shoda hammaga xayr. Sizlar bilan men Frizboy bo'ldi. Frizboy bo'ldi. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Поддержка qilib tashlaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Like bosinglar.